Alaykum, hurmatli ushırasıw qatnasıwshıları! Búgin ATU Agrobank Qanlıkól filialı tárepinen sizler menen ushırasıp atırmız. Ushırasıwdan maqsetimiz bank tárepinen shıǵarılıp atqan produktlar boyınsha, kredit túrleri boyınsha, jeńillikleri boyınsha, odan keyin amanatlar boyınsha tolıq túsinik berip ótemiz. Túsinbegen sorawlarıńız bolsa, bere beresiz. Kredit jónelisi boyınsha da qanday túsinbey atqan sorawlarıńız bolsa, tolıq juwap beremiz. Bir shetten bere berseńiz boladı. Жаңағы лапшыдамын. Qoblan Bersayım сол. Qurban Bersayev. Qoblan. Qoblan Bersayev. Aha. Bir minut yozib bering. Aha. Сол шаруа бойынша мал алып сөйтіп неғыла бала. Kredit ba? Ал кредит. Qoblan Bersayev. Nechi so'm atrofida kerak, a? Summa. 17-20 миллион болса болады. 17 миллион. Hujjatlar әкелдің, ha? О, Bo'ldi. Yaxshi. Rahmat. Hozir ko'rib chiqamiz. Мен Наурыз тұрғыны Кеңесбай Вадиқызы боламын. Кеңесбай Вадиқызы. Aha. Қазіргі уақытта жұмыссызбын. Жұмыссыз болғаным үшін 5 миллион кредит беруіңізді сұранамын тауып бағу үшін. Ha, o'zingiz band edingiz ғой, a? Aa, Bo'ldi, hujjat әкелдіңіз. Әкелдім. Bo'ldi. Aha. Мен Бескөпірден Өтепова Аман боламын. Шаруашылық бойынша 36 миллион кредит сұранамын. 36 миллион шаруашылық жөнінде. Ол hujjatlarni әкелдіңіз. Siz? Мен Бескөпір ауыл қалалық жиыны тұрғыны Өмірбай Мұхаммед. Сіздерден сұрап қалар едім, автомобильдерге қызмет көрсету бойынша 17 миллион кредит шығарып беріңізді ілтимас етіп қаламын. Hujjatni әкелдіңіз ғой, а? Ауа, құжаттар толық келдім. Және бір мәрте ескертіп өтейін, қазір hujjatlarni ko'rib chiqamiz. Shintimirov Nuraddin mahalliy bankiri to'liq bo'lsa, hozir tavsiyanoma beradi, kredit chiqaruvda amaliy yordam beramiz. Rahmat. Assalomu alaykum.